Qoraqalpog'iston zo'r скидка etdik masalan. Ramazon oyida 2 millionlik vaucher. Assalomu alaykum, Abdulla, yaxshimisiz? Sog'liq, yaxshimi, charchamasdan? Рахмет, қалай өзіңіз? Давай, Абдулла. Брат, мына майға Эверест майлар үшін, текстильдің клиенттері үшін 20% скидка қылып жатқан ораза айында. Қалай қарайсыз? Bizlarda mana moy firmalar ko'p keladi. Har xil скидка lar bilan keladi, lekin bir xil nima aytish kerak, ya'ni hech qaysi moy almashtiradigan yerda, hech qaysi avtosalonda bo'lmagan super скидка ni aytish kerak Qoraqalpog'istonda. Agar shunga rozi bo'ladigan bo'lsangiz, bizning taklifi, biza Everest maylarni siz aytganingizni aytib, скидка aytib, klientlarimizga taklif etamiz. Tashkent Motorsda yana bir super скидка, ya'ni Ramazon oyida qo'shimcha скидка. 15 millionlik скидка плюс 2 millionlik vaucher. Hamma narsasidan tashqari bizlara Abdulloh og'amiz kelib turibdi. Yana bir скидка atali Tashkent Motors nomidan и Everest moylaridan deb turibdi. Ya'ni bizadan Ramazon oyida 5 mashina olinsa, bepul Everest moylaridan xohlaganingizdan 5 30 0 20 10 40 moylaridan бесплатный solib beriladi. Bundan tashqari Abdulloh og'amiz aytib turibdi, undan keyingi 5 mashinam 50% скидка bilan, keyingi keladigan mashinalar Ramazon oyida 20% скидка bilan dedi, Everest moylaridan quyib beramiz deb turibdi. Manzilına keladigan bo'lsa, xudo xohlasa Abdulloh og'am tushuntirib beradilar. 26 микрорайон, Молочканың қасындағы ең тез жуатын мойканың қасында замена масла. Осы жерге келе бересіздер, төменгі номерге хабарлассаңыз, және де түсіндіріп өтеміз. O'rtoqlar, boshqa maylardan foydalanishdan oldin bir qator mayimizni konstruksiya, ya'ni ishlab chiqarish jarayoniga keladigan bo'lsak, mayimiz AQShda ishlab chiqarilgan eng sifatli maylardan hisoblanadi. Inomarka, GM hamma mashinalarni bir-bir tushib ketaveradi. Eng asosiysi ishonchli mayni tanlashda adashmanglar.